Эй, ассаламу алейкум, YouTube-дан нима гап, шер яхшимисиз? Сизлар билан har doim gidek men Bernestrim va Sardorbek. Do'stlar, bu videoni anchadan beri kutgandik. To'g'risi 3 haftadan beri kanalga umuman video qo'ymadim va yangi video mana chiqyapti. Albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling, chunki bizni to'xtatmagan odam obuna bo'lmay tomosha qiladi. Pizdes, vobshe-da kommentariyam portlatib yorib Bernestila deb yozib qo'ydi. Sardorbek, fikrlaringiz bo'lsa? Assalomu alaykum barcha videoni oxirigacha ko'radi degan umiddaman. Bugun xudo xolasa bomba video bo'ladi. Birinchi marta xudo xolasa zo'r video bo'ladi oxirigacha. Kommentlarni portlatamiz, xudo xolasa like-larni, podpiskalarni bastashimiz, xudo xolasa oxirigacha ko'rasiz degan umiddamiz. Round 1. Fight. Bosa birinchi penalti bo'ladi oyoqlar. Keyinchalik kuchli-kuchli shartlarimiz bosh deymiz. Davay ketdi. Ladies and gentlemen. Bayramona. Ya? Lutfulla Torayev. Ko'rdingiz-a? 9-1-1. Do'stlar, endi biz boshlaymiz. Chutka so'rindan bo'lsin-a. Bir aka ana Ronaldo gapir olib qo'ydi. Practice makes perfect. O popozão no chão. Eu parado no bar. Tá aí, poçados. Cemi azarlerin yetmez mi diye. What was that? Hallucinations? Round 2. Fight! Va ikkinchi shart do'stlar, xudo xolasa Yugoslaviyadan to'p uzatiladi va zarba berib gol urish kerak bo'ladi. Oxirigacha ko'ramiz. Parte Cristiano! Soca, vai piranha, vai safai. Se empurra na minha, vai ser possante. Vai te dar, toma soca. Adashi, 3 yalong'och videosi YouTube'ga qo'yaman. Sipqo'ydik. Спят усталые игрушки, книжки спят. Menga kerak bo'ladi non va chokotelar. Sizlarga kerak oyim, non va chokotelar. Qarachi, hisob do'stlar, ikkinchi haftagacha 4-3 biz 4-chi. A few moments later. Qarachi, qarachi, biz yutyapmiz bo'lgandi, tamam. 3-chi haftada hozir tushuntirib o'taman. Gapdan qisqasi, endi boshqa qishloqlar menga kelmasin emas. Boshqa yerdan bir gapim tugadi, mak. Qishloq bolalar kelmasa kerak. Boshqa qishloqning bolasi kelmasin emas. Boshqa yerdan
mani gapim tugadi, mayn. Shularga siz menga nota savol bering. Round 3. Fight. Uchun shartga ham yetib keldi, xudo xolasa shtraf maydon darvozaga tabamiz. Ko'rasizlar. Скажи, куда мы летим? США? Канада? Африка? Счастливого путешествия в Казахстан. Стоп, сурады. Ну что, хоть пьете? Он энергия кулер деймен. Кыз, маш, кыз. Браус кулер сурады. Оп келдим. Он энергия кулер деймен. Олым манысмы. Messi! Everything in belief in fitness, nutrition, and mental balance. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Round 4. Fight! Короче, достар, чат-чат. Тут. Чат. Тороза вам. Bir chiqish darvozaman yo'da. Tumali. Yuruchi biz. Boshladik. Like you be strong to hold the powers of the sun. Chartimiz xuddi shunday chindirib berish prosa qiyin. Turgan joyda aylanib, 10 marta aylangandan keyin darvoza tepish kerak. Ну, yana 2 marta bu. До, мама сейчас. Ой, ой, вот она до утра иди. Болма? Давай. Бет, еге, дочь, бет, бич, алда, деда, заказ, вопрос, вот. Ой, бля. Ой, бля. Давай! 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 Давай!
9-ı 7-ti. Короче, biz galaba qozondik. Berin sil atışıp. Endi nakazananı özəyiz tamamca qılas. Shu joyda videochamiz bo'lsin, voy ketdi. Короче, biz g'alaba qozondik aytganday, shartni ham ko'rdim, просто bo'lmadi, yo'q. Короче, do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha xayr qilamiz. Videoga like bosib, kanalga obuna qo'ying. Ko'rishguncha xayr, Sardorbek kanalga ko'rsat emas. Albatta, bu yutqizib, xudo xolasa, endi bu safar o'tishga harakat qilamiz. Videoni shu yergacha ko'rganingiz uchun rahmat deymiz. Like, comment, repost, xudo xolasa, bassizlar. Rahmat.